Bahor faslida turli allergik kasalliklar avj olishi barchamizga ma'lum. Xo'sh, bu mavsumda kasallikka moyil hamyurtlarimiz amal qilish kerak bo'lgan tavsiyalar haqida mutaxassis fikrlari bilan o'rtoqlashamiz. Qishning sovuq kunlari nihoyalab, o'lkamizga fasllar kelinchagi bahor kirib kelishiga sanoqli kunlar qoldi. Tabiiyki, ilk bahor kunlari inson organizmiga ta'sir qiladi. Moddalar almashinuvi kuchayadi. Ayniqsa, mart oyi boshlanishi bilan allergik kasalliklar avj oladi. Xo'sh, allergiyadan qanday saqlanish mumkin? Tajribali shifokor bilan birgalikda allergiyaning oldini olish va undan qutulish bo'yicha foydali ma'lumotlar berib o'tamiz. Hozirda aholimizning 25% allergik kasallik, allergik rinit kasalligi bilan aziyat chekadi. Allergik rinit o'zi kasalligi nima bu? Burun shilliq qavatining spesifik yallig'lanishi hisoblanadi. Buni allergiyalar qo'zg'aydi. Allergiyaning o'zi shu o'simlik changlari, uy changlari yoki ba'zi birlarda ish faoliyatiga bog'liq bo'lgan ximikatlar, medikamentoz medikamentlar natijasida kelib chiqadigan kasallik hisoblanadi. Bu allergik rinit ikki xil turi mavjud. Mavsumiy va doimiy allergik rinit. Mavsumiy allergik rinit bu mavsumga bog'liq holda rivojlanadi. Ya'ni bahor yaqinlashishi bilan o'simliklarning gullashi bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni o'simliklarning changlanishi, gullashi bilan bog'liq bo'ladi. Shuning natijasida kelib chiqadi. A doimiy allergik rinit bu insonlarning ish faoliyati bilan bog'liq. Ba'zi bir medikamentlar bilan, ximikatlar bilan, par shular bilan bog'liq holda rivojlanadigan kasallik hisoblanadi. Buning klinik belgilari bemorda burunda achishish, qichishish, ko'p aksirish tez-tez va ko'p holda birdan rivojlanadigan aksirish bilan kechadi. Yana bemordan nima burun bitishi, nafas olishining qiyinlashishi, burundan suyuqlik ajralmay kelishi ko'p miqdorda bo'ladi. Bu mahalliy belgilar hisoblanadi. Umumiy belgilarga bemorda, ya'ni nafas olishining qiyinlashishi bilan bog'liq umumiy holsizlik, tajanglik, qo'zg'aluvchanlik, uyquchanlik rivojlanadi. Shu allergik rinitni davolash uchun birinchi navbatda mutaxassisga murojaat qilinadi va kerakli maslahatlar beriladi. Avvalambor diagnoz to'g'ri qo'yilib bo'lib, bemorga asosan bizga antigistamin dori vositalari beriladi. Burunga kortikosteroid spreylari bor, o'zi maxsus shularni sepiladi va o'sha bemorning ahvoliga qarab davo rejasi tuziladi bemorda. Buni allergik rinitni avvalambor profilaktika qilish kerak, oldini olish kerak. Buning uchun organizmni, immunitetini yaxshilash kerak. Allergendan uzoqroq yurish kerak. Masalan, o'sha sanator, kurort lecheniyalarga lecheniyalarni davolash, o'sha ish, masalan, allergiyani nima qo'zg'atadi aslida? Ish joyida bo'lsa allergenlar ishdan o'sha ishidan uzoqlashish yoki uydan o'sha chang chiqaradigan, allergiyani keltirib chiqaradigan narsalardan voz kechish kerak bo'ladi avvalambor. Bu kasallikni uy hayvonlari ham albatta keltirib, uy hayvon epidermis changlari ham keltirib chiqarish mumkin. Ko'p kasal bemorlarimiz bilan suhbat chog'ida shu aniqlaymizki, uylarida hayvon boqadilar, shundan voz kechish kerak bo'ladi albatta. O'z vaqtida allergik rinitni davolamasak, masalan, immunitetini ko'tarmasak, allergenlardan uzoqlashtirmasak, burun yondosh bo'shliqlari kistasi, burun polipi, polip kasalliklari, toki bronxial astmagacha rivojlanishi mumkin bo'ladi. Insonda shamollash holatida yoki allergik kasalliklar avj olganda belgilar bir-biriga o'xshaydi. Bunda aholi ko'pincha ajrata olmaydi. Unda allergik holat ketyaptimi yoki gripp virusimi? Bunda albatta shifokor ko'rigiga borish kerak. Shifokor undan so'rab, bu kasallikmi yoki allergiya aniqlab beradi. Gripp belgilari va allergiya belgilarini taqqoslab, shunga ko'ra tashxis qo'yilib davolanadi. Asosiy farqlovchi belgilardan biri allergik holatlarda tana harorati ko'tarilmaydi. Eng muhimi har qanday kasallikni ilk bosqichlarda aniqlash va davolash choralarini ko'rish uni davolashda eng muhim omil sanaladi. Shunday ekan, sog'ligingizga nisbatan befarq bo'lmang va kasallikning ilk alomatlaridayoq mutaxassis shifokorlarga murojaat qiling.